Hop, keyingi savolni ko'ramiz. 7,2 gram pentanni to'la yonishidan hosil bo'lgan karbonat angidrid 200 gram 10% natriy ishqori eritmasiga shimdirilganda hosil bo'lgan eritmani massivlushini foizda aniqlang deb savol berildi. Hop, birinchi navbatda pentanni modda miqdorini topib olsak, pentan C5H12 molar massasi 72 hisoblanadi. Bizda berilgan 7,2 uni bo'lsa 72 chiqadi 0,1 mol. C5H12 ni yondirganimizda 5ta karbonat angidrid chiqadi. Mana reaksiyani qisqartirib yozdim. Agar bu 0,1 bo'ladigan bo'lsa, karbonat angidridga 0,5 mol bo'lib o'tadi. Xo'p, bizda 0,5 mol karbonat angidrid reaksiyadan hosil bo'lgan ekan. Endi shu 0,5 imiz natriy ishqori eritmasiga, ya'ni 200 gram 10% natriy OH eritmasiga yutilyapti. Bu yerdan biz modda miqdorini aniqlab olsak, 200 ni ko'paytiramiz, demak, massa ulushimiz foizda 10 bo'lganda ulushda 0,1 bo'ladi va chiqqan soni natriy gidroksidning og'irligi 40 ga bo'lib olsam, uni modda miqdori 0,5 mol ekan. Endi moddalarni mol nisbatiga asosan bizga reaksiya tenglamasini yozib olsak, 0,5 bu ham 0,5, bu degani 1:1. Bir. Reaksiyani yozaman. Natriy OH plus karbonat angidrid hosil bo'ladi natriy gidrokarbonat. Bu 0,5, bu ham 0,5. Shundan foydalanib biz 1:1ligini bildik va hosil bo'ladigan natriy gidrokarbonatimiz ham 0,5 ta hosil bo'ladi. Demek, oxirgi eritmada bo'lgan moddamiz bu natriy gidrokarbonat moddasi. Aynan shu moddaning massivlushini topishimiz kerak. 0,5 ni ko'paytiramiz, uni molar massasi, demak, 84 ga, natriy gidrokarbonatning og'irligi 84. Bu chiqadi, demak, 42 gram. Bizda bu erigan modda, u M1 bo'ladi. Endi bizga eritmaning massasi kerak. Eritmaga o'zi 200 gram bor edi natriy gidroksiddan, u eritmaga karbonat angidriddan 0,5 mol yutildi. Uni og'irligi 44 ga ko'paytirilsa chiqadi 22 gram CO2. O'shanda umumiy eritmani massasi 200 bor edi, unga yana 22 qo'shiladigan bo'lsa 222 gram eritma bo'ldi. Demak, mana natriy gidrokarbonatni eritmasi 222 gram bo'lgan. Endi massivlushni topishimiz kerak. 42 ni bo'lamiz 222 ga va 100 ni ko'paytiramiz. Xo'p, hisoblaymiz endi. 22, to'g'rirog'i 42 bo'lingan 222 ko'paytirilgan 100 chiqadi 18.91. 18.91% natriy gidrokarbonat. Javobimiz shu.